Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan konstitutsiyamizning 50-moddasini o'rganamiz. Konstitutsiyamizning 50-moddasida har kim ta'lim olish huquqiga ega. Davlat uzluksiz ta'lim tizimi, uning har xil turlari va shakllari davlat va nodavlat ta'lim tashkilotlari rivojlanishini ta'minlaydi. Davlat maktabgacha ta'lim va tarbiyani rivojlantirish uchun shart-sharoitlar yaratadi. Davlat bepul umumiy o'rta ta'lim va boshlang'ich professional ta'lim olishni kafolatlaydi. Umumiy o'rta ta'lim majburiydir. Maktabgacha ta'lim va tarbiya umumiy o'rta ta'lim davlat nazoratidadir. Ta'lim tashkilotlarida alohida ta'lim ehtiyojlariga ega bo'lgan bolalar uchun inklyuziv ta'lim va tarbiya ta'minlanadi. Mazkur moddada quyidagilar nazarda tutilgan: davlat yangi bog'chalarni qurish, mavjudlarini ta'mirlash, shu jumladan yangi bog'chalarni tashkil etishga imtiyozlar va subsidiyalar berish orqali bolalarni maktabgacha ta'lim bilan qamrab olishni 100% ga yetkazish choralarini ko'radi. Maktab yoshidagi har qanday bola albatta maktabda o'qishi shart hamda bunga to'sqinlik qilishga hech kimning, hatto ota-onalarning haqqi yo'q. Uchinchidan, maktab ishlari bilan bir qatorda maktabgacha ta'lim ham davlat nazoratida. Jismoniy, aqliy, sensor, sezgi yoki ruhiy nuqsonlari bo'lgan bolalar uchun ta'lim tashkilotlarida inklyuziv ta'lim tashkil etiladi.